assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar aziz birodarlar najot yo'li nomli dasturimizga xush kelibsiz rabbimiz xudoning sevgisi qanchalar cheksizligi chuqurligi kengligi va balandligini anglab yetishingiz va ajoyib sevgisiga to'lib yashashingiz uchun duo qilaman egamiz xudoning muqaddas yozuvlari tabarrukdir egamiz ular orqali o'zining bizga qanchalik yaqinligini uning murod maqsadi biz uchun yaxshilikka ekanini ayon qiladi muqaddas kalomda rabbimiz isoning ulug'vorligi namoyon bo'ladi va uning ulug'vorligi orqali biz marhamatga egamiz dasturimizda sizlar bilan yuxanno bayon etgan xushxabar kitobidan muntazam ravishda o'rganib kelmoqdamiz bugungi suhbatimizda mazkur xushxabarning o'n uchinchi bobini o'rganib tamomlashni rejalashtirganman yuxanno bayon etgan xushxabarning o'n uchinchi bobini rabbimizning sevgi bobi deb nomlasak ham yanglishmaymiz chunki rabbiy iso masih ushbu bobda o'zining shogirdlarini har doimgiday haqiqatdan sevishini va uning sevgisi abadiy ekanini ko'rsatadi iso rablarning rabbi va shohlarning shohi bo'lsa-da, shogirdlariga xizmat qilgani ularning oyoqlarini yuvgani haqida aytib o'tgan edik ushbu kunlar iso Masih yer yuziga kelib yashagan davrlarning eng oxirgi kunlari bo'lgan rabbiy iso masih sanoqli kunlardan keyin hochda o'lim ko'rishi kerak edi odatda xavf yaqinlashib kelayotganda yoki bu dunyoni tark etish vaqt soati yaqinlashayotganini bilgan odam e'tiborini asosan o'ziga qaratadi o'z jonining tashvishini qiladi ammo iso massihning o'lim soati yaqinlashib kelayotgan bo'lsa ham u asosan shogirdlarining tashvishini qildi ularning ruhi mustahkamlanishini yana ham ko'proq ruhiy o'sishlarini va ilohiy haqiqatlarni ko'proq tushunishlarini istar edi shogirdlari bilan birga o'tkazgan qisqa vaqtini ularning manfaati yo'lida sarfladi rabbimiz iso Masihning harakatlarida o'rgatgan ta'limotida va amalda qilgan ishlarida hayoti orqali namoyon bo'lgan haqiqatlarda bizning imondagi hayotimiz qanday bo'lishini ko'ramiz rabbimiz sevgiga yaxshilikka qanchalar to'laligini va uning ulug' maqsadi qanchalar toza ekanini ko'ramiz iso Masih yer yuziga kelib o'ziga manfaat yoki baxt saodat izlamadi aksincha butun insoniyatning manfaati uchun ya'ni barcha insonlar haqiqiy najotga ega bo'lishlari uchun kelgan edi buning uchun masih hamma narsani oxirigacha bajardi shu bois va'zlarimni nimaga asoslab tuzganman har birimiz uchun hayotimiz asosi bo'lgan iso masihni yaqindan taniylik uning hayoti va ta'limoti orqali hayotimizga keladigan o'zgarishlarga ega bo'laylik hayotimizni isoning hayoti va ta'limotida qurib haqiqiy iymonda yashaylik shuning uchun biz iso Masihni vas qilamiz sizga yangi hayot beradigan bizning chiroyli so'zlarimiz yoki misollarimiz emas balki iso masihning o'zidir u sizlarni gunohlardan qanday xalos bo'lishingizni o'rgatadi kundalik hayotingizda omadli bo'lishga iso beradigan ajoyib hayotida yashashingizga undaydigan ham iso masihning o'zidir chunki rabbimiz iso masih iymonimizning va hayotimizning markazidir baxtiyorligimizning chashmasi iso marhamatli bo'lishimiz uni tanib bilish va unga itoatkor bo'lib yashashimizdadir shu bois ko'rsatuvlarimiz orqali sizga masihni tanitishga harakat qilamiz havoriy pavlus odamlarga vas qilganda o'lgan va tirilgan iso masihdan boshqa hech narsani bilmaslikka qaror qilganini va faqat masihni vas qilishini aytib shunday degan edi ey birodarlar men sizlarga xudoning sirli rejasini e'lon qilishga borganimda so'zamonlik va insoniy donolik bilan gapirmadim orangizda bo'lganimda iso masih va uning xochga mixlanganidan boshqa hech narsa haqida gapirmaslikka qaror qildim men sizlarga xabar aytib vas qilganimda donolik qilib ishontirishga urinmadim balki xudoning ruhi va qudratiga asoslandim toki sizlarning iymoningiz inson donoligiga emas balki xudoning qudratiga asoslansin chunki iso Masihning o'zi bizlar uchun xudoning donoligi va qudratidir shuning uchun uni tanib bilishimiz va iso Masih orqali bizlar xudoda kim ekanimizni tushunib yetishimiz eng muhim vazifamizdir keling hozir yuhanno bayon etgan xushxabarning 13 uchinchi bobi o'ttiz oyatidan 38 oyatgacha bo'lgan parchani o'qib o'rganaylik masihni tanib olaylik va iso haqidagi bilimlarimizni hayotimizda qo'llaylik o'rganganlarimizni bajaraylik iso Masih shogirdlarining oyoqlarini yuvib xizmat qildi bir ozdan keyin unga xoinlik qiladigan yahudo ishqariyot isoni tutib bergani tashqariga chiqib ketganidan keyin iso so'zini davom ettirib shunday dedi yahudo chiqib ketgach iso dedi inson o'g'lining ulug'lanadigan vaqti keldi u orqali xudo ulug'lanadi inson o'g'li orqali xudo ulug'lanar ekan uni ham o'z ulug'vorligiga sherik qiladi iso massih avvalo shogirdlariga uning yer yuziga kelib qiladigan ishlarining hammasi va o'limi xudoning sharafi uchun ekanligini aytdi haqiqatan ham iso masihning komil va muqaddas hayotida xudoning nomi ulug'landi iso masih ko'rsatgan ajoyibot va mo'jizalari orqali ya'ni o'liklarni tiriltirgani ko'rlarning ko'zlarini ochgani kar soqovlarga shifo bergani shollarning oyoqqa turg'izgani yovuz ruhlarni quvib chiqargani isoning sevgiga rahim shafqatga va marhamatga to'lgan haqiqatlari va iso o'rgatgan haqiqatlarini o'z hayoti davomida amalda ko'rsatganligi orqali egamiz xudoning nomi ulug'landi endi esa iso masih amalga oshirishi kerak bo'lgan oxirgi va eng muhim ishini ya'ni xochdagi o'limi orqali xudoning odamzod uchun bo'lgan maqsadini bajo keltirishi kerak edi ko'plar uchun iso masihning xochdagi o'limi mag'lubiyatdek ko'rinadi go'yo xudo bunga yo'l qo'ymaslik uchun hech narsa qilmay kuchsiz bo'lib qolganday hatto hozir ham yurtdoshlarimiz orasida masihning xochdagi o'limini mana shu sababdan qabul qilmaydiganlar bor ular nima uchun xudo o'z qudrati bilan iso masihni sharmandali xoch o'limidan qutqarib qolmadi deb so'raydilar ammo iso Masihning xochda chekadigan azoblari to'kkan qoni va o'limi orqali egamiz xudo butun odamzotni gunohning abadiy jazosidan xalos qilish maqsadi borligini ular bilmaydilar Xaloskor iso masihning buyuk qurbonligi orqali egamiz xudovandning nomi ulug'landi chunki xudo muqaddas bo'lgani uchun gunohni jazolashi kerak edi ammo shu bilan birga sevgi xudosi gunohkorlarning abadiy o'limga mahkum bo'lishlarini istamadi shuning uchun begunoh muqaddas iso masih bizning gunohlarimizni o'z bo'yniga olish orqali xudoning adolatini va marhamatini bizga namoyon etdi shu sabab iso masihning o'limida ham xudo ulug'landi va xudoni olqishlash bilan odamzod najotga ega bo'ldi buni tushunib yetish va iymon keltirish qanchalar ajoyibdir chunki xudoning chuqur sevgisiga rahim inoyatiga iso masih orqali ega bo'ldik xudoning xushxabari faqat masihning o'limi bilan tamomlanmaydi xudo faqat iso masihning o'limida emas uning tirilishida ham ulug'landi rabbimiz iso masih ham otasi bergan shon sharafga ega bo'ldi xudo masihning o'liklardan tirilishini oldindan aytib va'da qilgandi o'zidagi ulug'vorligini masihga ham berdi o'lim iso Masihni tutib tura olmadi, chunki xudoning qudrati orqali iso tirildi va osmonga ulug'vor muqaddas makoniga ko'tarildi iso Masihning o'limdan tirilishi va ko'kka ko'tarilishi orqali xudo isoni ulug'ladi xudoning va odamzotning dushmani bo'lmish shayton va imonsizlar iso masihni qabrda o'lim ostida qolishini istardilar ammo xudo isoni o'liklardan qayta tiriltirish orqali ulug'ladi yuhannoning xushxabari o'n yettinchi bob beshinchi oyatida shunday yozilgan dunyo yaratilishidan avval men sening huzuringda ulug'vor edim endi ey ota o'sha ulug'vorlikni o'z os huzuringda menga tag'in ato qilgin yagona xudo ega bo'lgan ulug'vorlikka iso masih ham ega edi chunki iso azaldan xudo huzurida ulug'vor bo'lgan zero iso masih osmon shohligida ham xudo bilan bir bo'lib otasining ulug'vorligiga ega edi ammo iso masih vaqtinchalik samodagi ulug'vorligini qoldirib xudovand yer yuzida ulug'lanishi va inson abadiy do'zax o'tidan xalos bo'lishi xudoga ma'qul va rozi qiladigan xalqni vujudga keltirishi iymon keltirganlar qalbida va hayotida xudo ulug'lanishi uchun yer yuziga kelgan xudoning ajoyib qutqarish rejasini bajo keltirgandan keyin iso masih yana xudo huzuridagi oldingi ulug'vorligiga burkandi hozir esa iso Masih rabblarning rabbi shohlarning shohi sifatida osmonda xudoning shohligida ulug'vorlik taxtida hukm surmoqda biz uchun jonini fido qilgan ulug' rabbimizga hamdu sanolar bo'lsin agar iso Masihning yer yuziga kelish maqsadi o'z hayoti ishlari bilan xudoni ulug'lash ekan u holda bizning ham hayotimizning asosiy maqsadi xudoni ulug'lashdan iboratdir egamizning istagi har birimiz rabbimiz iso Masihdan o'rnak olib unga o'xshab yashashimizdadir iso Masih bizga qanday hayot kechirishni o'rgatadi bu borada havoriy butrus bizni har bir ishimizda xudoni ulug'lashga -ul chaqirib shunday deydi vasxonmisiz shunday vas qilingki go'yo siz orqali xudoning o'zi gapirganday bo'lsin xizmatchimisiz xudoning bergan kuchiga muvofiq xizmat qiling toki iso masih orqali xudo har bir ishingizda va har bir so'zingizda ulug'lansin qudratli xudoga abadul abad shon sharaflar bo'lsin omin shunday qilib yeysizlarmi ichasizlarmi nimaiki qilsangizlar ham hammasini xudoni ulug'lash uchun qilinglar rabbimiz iso Masih hayotining har lavhasida hatto tortgan azob uqubatlarida va o'limida ham xudoning azali rejasini bajo keltirib va xudoni ulug'lagani kabi xudo bizdan ham har bir ishimizda egamizni ulug'lab yashashimizni kutadi agar masihga iymon keltirganlar azob uqubatlarga duch kelsalar iso masihdan o'rganib unga umid bog'lasalar xudoga yanada ko'proq olqish keltirgan bo'ladilar bemor va xastalar dardidan to'la xalos bo'lmasalar da, xudoga iymon bog'lab uning nomini ulug'laganlarida yaratganning nomi yanada yuksaladi va boshqalarning ham ruhi ko'tariladi bunga misol tariqasida makon ismli birodarimiz haqida aytib berishim mumkin makon bizning teledasturlarimiz orqali iso masihga iymon keltirgan vaqt o'tib men u bilan tanishdim va biz tez tez muloqot qiladigan bo'ldik u xasta ekanligini menga aytdi va agar imkonim bo'lsa xudo shifo bersin deb duo qilishni iltimos qildi men unga agar egamiz istasa seni shifolaydi ko'rsatgan mo'jizasi orqali ulug'lanadi deb javob berdim birodarimiz makon endigina iso masihga iymon keltirgan bo'lsa-da, bergan javobi meni hayratga soldi rabbim iso meni mana shu xastalikdan shifolab yurgizib yuborsa ham yoki qolgan umrimda hozirgiday ahvolda qolsam ham unga iymon keltiraveraman egamiz xudoning nomi hamma vaqt ulug'lansin deb javob berdi makonning qalbidagi iymoni va nima bo'lsa ham hatto xasta yotganida ham xudoni ulug'layotgani meni juda ham ruhlantirdi o'zim haqimda o'ylanib qoldim ba'zan qandaydir istagan narsamga erisholmaganimda norozi bo'lganim noshukurlik qilganim uchun uyalib ketdim bu guvohlik rabbimga bo'lgan imonimda meni mustahkamladi ruhlantirdi makon birodarimizning shahodati orqali mening ruhim ham baquvvat bo'ldi menga o'xshab qanchadan qancha imonlilar bu guvohlikni eshitib ruhlanadilar makonning hayotida qiyinchiliklar bo'lsa ham imoni va imonda qattiq turishi biz uchun namuna bo'lib xizmat qiladi bu orqali rabbimizning nomi ulug'lanadi qadrli imonli birodarim siz ham har qanday vaziyatda rabbimizning nomini ulug'laysizmi o'rganayotgan parchamizning davomida iso masihning shunday so'zlarini o'qiymiz bolalarim endi men sizlar bilan uzoq bo'lmayman meni qidirasizlar yahudiylarga aytgan edim sizlarga ham aytayapman. men boradigan joyga sizlar bora olmaysizlar. iso Masih o'zining shogirdlarini qanday ataganiga e'tibor bering u shogirdlariga murojaat qilganida bolalarim deb gap boshladi bir ota farzandlariga sevgi yaxshilik adolat va mehr bilan murojaat qilganiday iso masih ham shogirdlariga shunday yuzlandi iso masih bu dunyoni tark etish vaqt soati kelganini shogirdlariga oldindan aytib ogohlantirdi ayriliqqa ularni tayyorladi ularga tasalli berdi dono odam o'limi yaqinlashganini bilganida farzandlariga tasalli beradi ularni kelajakka tayyorlaydi ular haqida qayg'uradi masalan men turmush o'rtog'im mahbura bilan o'lim haqida gaplashganimizda bu dunyodan ketib yana ham yaxshiroq joyga rabbimizning yoniga borib xudo bilan birga bo'lishimizni va o'limdan qo'rqmasligimizni bir birimizga aytamiz ammo bolalarimizdan ajralib qolishimiz va ular bizsiz qanchalar og'riq chekishlari haqida o'ylaganimizda qalbimiz og'riydi chunki ularni yakka qoldirib ketgimiz kelmaydi ularni jonimizdan ham ko'proq sevamiz ularga g'amxo'rlik qilamiz qiyinchiliklarini yengillashtirishni istaymiz rabbimiz iso masih ham pok va samimiy sevgiga to'la bo'lgani uchun bizdan ancha yuqori sevgi bilan o'ziga iymon keltirgan va bolalari kabi bo'lib qolgan shogirdlari uchun qiynalgan ularga tasalli bergan vaqtincha ularni tashlab ketayotganini va iso masih bo'lgan joyga hozircha bora olmasliklarini ularga oldindan aytdi iso masih bu yerda yahudiylarga aytganimni sizga ham aytaman deish bilan ilgari yahudiylarga ham xuddi shu gapni bu dunyodan ketishini va iso bo'lgan joyga bora olmasliklarini aytgan edi iso ularga yana dedi men ketayapman. sizlar meni qidirasizlar va gunohkor bo'lib o'lasizlar men boradigan joyga sizlar bora olmaysizlar iso masih ushbu so'zlarni uning osmondan tushib kelgan xaloskor va rabbiy massihligiga iymon keltirmagan yahudiylarga qarata aytgan edi yahudiylar imonsizligi uchun iso masih bo'lgan joyga hech qachon bora olmas edilar yahudiylardan farqli ravishda iso masih o'zining shogirdlarini yoniga qabul qilishini va'da qildi men borib sizlarga joy tayyorlaymanu sizlarni o'zim bilan olib ketgani kelaman toki men bo'lgan joyda sizlar ham bo'linglar iso masihning shogirdlari vaqtincha isodan judo bo'lishlari kerak edi ammo iymon keltirganlari uchun yana rabbiy iso masih bilan birga bo'ladilar biz iso masihga ishonganlar ham vaqti kelganda iso masih bilan birga bo'lamiz u ham bizni farzandlari kabi o'z uyiga qabul qiladi shu sabab iso masihga ishonganlarda o'lim qo'rquvi yo'q yaqinlarimizni yo'qotganimizda vaqtincha og'riq tortsak ham rabbiy iso masihda abadiy uyimizda bir, bir birimizni yana ko'ra olishimizga rabbimizning ajoyib vadalariga asoslangan umidimiz bor mana shu haqiqatlar iso masihning shogirdlariga kelajakda ularni kutayotgan azob uqubatlarga to'la hayotlarida tasalli berardi va bizga ham tasalli beradi albatta iso Masihning qayerga ketayotganini shogirdlarning hech biri tushuna olmas edilar shogirdlarning biri havoriy butrus har doim nima uchun degan savol bilan isoga murojaat qilar edi shu topda ham u isoga shunday savol bilan yuzlandi shimun butrus isoga dedi hazrat siz qayerga ketyapsiz hozir men boradigan joyga sen orqamdan bora olmaysan, keyinchalik borasan dedi unga iso butrus so'radi hazrat nega hozir orqangizdan bora olmas ekanman men siz uchun jonimni berishga tayyorman iso javob berdi sen rostdan ham men uchun joningni berishga tayyormisan senga chinini aytaman xo'roz qichqirmasdanoq sen uch marta mendan tonasan butrus iso masih boradigan har yerga bora olaman der edi xudo bizni olib boradigan abadiy jannat makoniga insoniy jasorat yoki kuch bilan bora olarman deb tushungan edi shuning uchun iso masihga siz uchun jonimni ham berishga tayyorman dedi ammo rabbiy iso masih hamma narsani bilgani uchun bu butrusning taqdirini ham yaxshi bilgan sanoqli soatlardan keyin sen uchun jonimni ham fido qilaman degan butrus 3 marta isodan tanishini ham masih bilgan iso masihning tabiati naqadar ajoyib oh, okay. yahudiy ishqariyot o'ttiz kumush tangaga isoni sotib yuborishini ham masih bilgan ammo shunday bo'lsada yahudoning ham oyoqlarini yuvdi butrus isoni uch marta inkor etishini oldindan bilsa ham shu onda unga o'z sevgisini ko'rsatdi avvaliga o'z kuchiga tayangan keyin esa ojizlik qilib isodan tongan butrusni masih ayblamadi yoki uni koyimadi so'kmadi masxara qilib ko'nglini og'ritadigan so'zlar aytmadi sevgi bilan muloyimlik bilan achchiq haqiqatni unga oldindan ayon qildi hatto butrus uchun ibodat qilishini keyinchalik imonda tiklanib mustahkam bo'lganda birodarlarini ham qo'llab quvvatlashini butrusga oldindan aytdi rabbimiz aytganidek bo'ldi butrus isodan tondi ammo tavba qilib rabbimizning marhamati bilan qaytadan imonda tiklandi butun hayoti davomida to isoning nomi uchun o'limga topshirilguniga qadar osmon shohligi yo'lida xizmat qildi ko'p imonlilarni imonda mustahkam qildi haqiqatdan rabbimiz iso masih bizlarni ham necha marta imonda ojizlik qilib aytgan so'zimiz bilan yoki gunohkor xatti harakatlarimiz bilan uni rad qilishimizni biladi ammo shunga qaramay bizni sevadi qilgan gunohlarimizga pushaymon bo'lib qaytib kelganimizda bizni ham qabul qilib yangidan kuch ato etishni va bizni osmon shohligi yo'lida samarali insonlar qilib ishlatishni xohlaydi biz ba'zan sodiq bo'lmasak ham xudo har doim sodiqdir uning yaxshiligi bizni o'ziga tortadi va bizga yangidan kuch quvvat beradi agar iymonda ojiz bo'lib qolsangiz qo'rquv bilan rabbingizni inkor qilgan bo'lsangiz yoki gunohlaringizga yengilib rabbingizni ulug'lab yashamayotgan bo'lsangiz iso masihning marhamati sizni yana o'ziga chorlaydi tavba qilib isoga keling u sizga qayta kuch bermoqchi isoga umid bog'lang chunki u rahm shafqatga boy marhamatga to'la va o'ziga iymon keltirganlarni oxirigacha sevadigan rabbiydir keyinchalik iso masih bu dunyoda qoladigan vaqtincha undan judo bo'ladigan havoriylariga va isoga ishongan barcha imonlilarga masihga tegishli ekanliklarining alomati bo'ladigan topshiriqni berdi u shunday dedi sizlarga yangi amr berayapman bir biringizni sevinglar men sizlarni qanday sevgan bo'lsam sizlar ham bir biringizni shunday sevinglar agar bir biringizni sevsangiz sizlar mening shogirdlarim ekaningizni hamma shundan bilib oladi iso masihga iymon keltirganlarning hayot markazida mana shu topshiriq turishi lozim bizning hayotimiz sevgi bilan yo'naltirilgan qiladigan ishlarimiz ham munosabatlarimiz ham sevgi bilan qilinishi lozim iso masihga ishongan odamni masihga ishonmagan odamdan aynan mana shu fazilat ajratib turadi iso masihga ishonganning yuragi sevgiga to'la bo'ladi iso Masih yangi amr berib bir birlarimizni sevishni buyuradi nima uchun eski ahdda ham xudoni boshqalarni sevish ya'ni o'zgani o'zimizni sevgandek sevishimiz kerak degan amr bor edi ammo eski ahdagi o'zgani sevish amri o'zimizga qaratilgan lekin masihning amri isoning cheksiz chuqur baland va keng sevgisiga amalda bizga ko'rsatgan hatto jonini ham fido qilib bizga namoyon qilgan sevgisiga asoslanadi agar sevgimiz insoniy ya'ni his tuyg'ularga asoslangan bo'lsa u holda uzoq seva olmaymiz ammo sevgimiz iso masihning komil va cheksiz sevgisiga asoslangan bo'lsa u holda dunyodagi odamlarni va imonlilarni xudoning sevgisi bilan sevamiz shuning uchun iso Masihga ishonganlarni ajratib turadigan hislat bu ibodatxonaga qatnashish injil o'qish va bo'ynimizga kumushdan qilingan xoch osib yurish emas sevgi bilan yashashimizdadir ana shu sevgimiz orqali biz iso masihning shogirdlari ekanimizni dunyoga ham ko'rsata olamiz qadrli yurtdoshim balki siz hanuz iso masihni rabbingiz va xaloskoringiz sifatida qabul qilmagandirsiz va iso sizga beradigan ajoyib najotiga ega bo'lmagandirsiz agar iso masihni rabbiy va xaloskorligini eshitganingizda yuragingizda imon uyg'ongan bo'lsa bugun siz uchun najot kunidir gunohlaringizga tavba qilib unga keling u xochdagi o'limi orqali sizga najot berganiga o'lib tirilganligiga va osmonga shon sharaf ichra yuksalganiga yer yuziga odamzodni hukm qilish uchun qudrati bilan yana kelishiga ishoning uni hayotingizning rabbi va haloskori sifatida qabul qiling egamiz xudo hukm kunida sizni abadiy do'zax o'tiga mahkum bo'lishingizni istamaydi shu sababdan iso masih haqidagi haqiqatni bilish imkoniyatini sizga bergan bo'lsa ajab emas hayotingizda bo'lib o'tayotgan voqealar shunchaki o'z uz o'zidan bo'lmaydi rabbiy o'z marhamati bilan masihdagi ajoyib xushxabarini bugun ham sizga yetkazmoqda imonsiz bo'lmang iymon keltiring aziz imonli birodarim bugun siz nimani ko'zlab yashayapsiz iso masih rabbimizdan o'rnak olib u singari xudoni ulug'lab yashayapsizmi yoki ya o'z manfaatingiz o'zingizni ulug'lab bu dunyoning o'tkinchi narsalarining tashvishini qilib yashayapsizmi isoga keling chunki u sizni sevadi agar yomonlik qilib gunohga qo'l urgan bo'lsangiz xudoni inkor etgan bo'lsangiz ham pushaymonlik bilan tavba qilib isoga kelsangiz u sizni poklaydi va kuch quvvat beradi rabbimiz har birimizga o'zining sevgisiday komil va muqaddas sevgida yashashni o'rgatsin deb sizlar uchun va o'zim uchun ham duo qilaman Amin.